Assalomu alaykum, hurmatli Ahror Vlogs kanalining YouTube foydalanuvchilari, akalar, ukalar. 6 noyabr 2025 yil, hafta kuni, payshanba. Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Muhammad Alining oldiga kelganmiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Obunachilar. Assalomu alaykum, Ahror aka. Ukam, tuzimsiz, sonlar yaxshimi? Akalar, qo'ydi birinchi partiyasini ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, sovliq soni 9 dona bo'g'oz. Tug'ish yaqin qo'ylar. Tug'ish yaqin, boshi boshlandi mana. Boshi boshlangan, akalar, mana. Bitta ina bolasi ham bor. Mana bolasi, mana bolasi. Mana, akalar, qo'ylar ko'rishlar mumkin. Yerdan balandlari 75-80 plus. Tishi nechta buni? Tishimi? Tish buzgan. Tish buzgan. Akalar, 8 dona. Xudo xohlasa, ko'rishinglar mumkin. Mana bolasini ham ko'rib turibsizlar, juda chiroyli. Bularni ham tug'ish hammasi yaqin. 6 ta, 8 ta, 4 ta tishliklari ham bor, xudo xohlasa. Bu birinchi partiyasi edi, akalar. Narxi nechi pul, Muhammad Ali, bularni? Aka, 6 milliondan beraman. 6 milliondan Kami bor. kami bor. Nechi pul o'tib berasiz? Qo'ng'iroq qilishsa. 200 million o'tib beraman. 5 million 800 dan. 5 million 800 dan. Barakasini bersin. Telefon qilsa, yana xayri qilib berasiz. Biri bor. Доставка lar ichida, akalar, доставка dan umuman o'ylanmaysizlar. Aloqa chiqarasizlar, 24 ga 7 aloqadamiz. Bu birinchi partiyasi edi. Hozir ikkinchi partiyani ko'rsatamiz, akalar. Qo'ylar yurishini qaranglar. Akalar, mana qo'ylar yurishini qaranglar. Yirik sovliqlar, yirik. Yirik sovliqlar, sovliqni legendalari. Mana, hop, hop. O'zidan o'zi ko'payib ketaveradi, akalar. Xudo xohlasa, tug'ishi yaqin hammasini. Aloqa Hammasi chiqarasizlar. Telefon nomerlarini albatta yozib qoldiramiz, akalar. Bu birinchi partiyasi, hozir ikkinchi partiyasini albatta ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, akalar, bittadan like bosib qo'yaverasizlar. Biz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Xudo xohlasa, Telegramlarni ham yozib qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqib, bog'lanib, ustida ham telefonlashsa bo'ladi, ustida ham kelishsa bo'ladi. Kelib ko'rishsa, o'shanda yaxshi ish bitadi. Kelib ko'rishsalar, akalar, yaxshi ish bitadi. Arzon va qulay narxlar. Bo'ladi bittasi, katta. Mana hop. Nari tomonda. Qanchada tug'adi? 10-15 kunda tug'adi. 10-15 kunda tug'adi, akalar. Qaranglar, akalar. Chiroyligini qaranglar. Xudo xohlasa. Egizakchi, akalar. Aloqa chiqaverasizlar, 24 ga 7 aloqadamiz. Telefon nomerini albatta yozib qoldiramiz. Hurmatli YouTube ishqibozlari, akalar, ukalar, bu ikkinchi partiyamiz, ko'rishinglar mumkin Muhammad Alidan. Soni 7 dona. 7 dona. 6 ta sariq, bitta qora. 6 ta sariq, bitta qora, puli yengil, arzon variantlari. Yo'lda hammasini, xudo xohlasa. Bular ham bo'g'oz. Bo'g'oz, hammasi bo'g'oz. Akalar, bir oylik ichida tug'adigan bo'g'oz qo'ylarimiz ko'rsatishda davom etamiz. Puli yengil, arzon variantlardan so'raganlarga mana arzonlaridan ham ko'rsatyapti. Narxi nechi puldan? 4,5 million beraman, Ahror aka. 4,5 million so'mdan kami bor. Kami bor. Nechi pul? Bo'ladigan qilib bitta kelishamiz. 4 million 300 ming so'mdan, barakasi bo'lsin. Доставка si ichida. Barakasini bersin. Akalar, 4 million 300 ming so'mdan, доставка si ichida, Kelib ko'rishsa. O'zbekiston bo'ylab aloqa chiqaverasizlar. 24 ga 7 aloqadamiz, akalar. Yerdan balandliklari 75-80 plusga bemalol xarid qilaverasizlar. Soni cheklanmagan, ko'p. Ko'p soni. Xudo xohlasa, akalar, biz yaxshilardan ko'rsatishda davom etamiz. Eng yengil, puli yengil, arzonlarni terib chiqqanmiz, akalar. Xudo xohlasa, bu 7 tani bitta obunachi oladi, xudo xohlasa. Yettasini bitta obunachimiz oladi, akalar. Albatta xayr qilib beriladi. Ustiga kelib ko'rsalaring, juda chiroyli narxlarda bo'ladi. Telefon nomerlarini albatta qoldiramiz, akalar. Bog'laninglar, aloqa chiqinglar, 24 ga 7 aloqadamiz. Yaxshi variantlarni ko'rsatishda davom etamiz. Bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Muhammad Ali juda chiroyli narxlarda qilib beradi. Qo'chqorlarni ham ko'rsatamiz, xudo Hozir xohlasa. qo'chqorlardan ko'rsatamiz, obunachilar. Obunachilar, bizni kanaldan uzoqlashmanglar, akalar, bittadan like bosib qo'yaverasizlar. Mehnatimiz uchun aloqa chiqaverasizlar, akalar. Telefon nomerlarini albatta qoldiramiz.